بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Savol javoblarga inshaalloh bugun biroz to'xtalamiz. Telegram botlarimizga kelgan savollar ko'payib ketdi. Ba'zi savollarni javoblari berilgan furoatlar masalasida mayda ba'zi e'tibor qaratilmagan joylardan yangi savollar chiqib qolyapti. O'sha savollarga umumiy gaplar orasida javoblar berib ketyapmiz. Alloh subhanahu va taolo haq yo'lda tillarimizni sobit qilsin, qalblarimizga samimiyat, ixlos, uquvvat muhabbatini o'zi joriy qilsin. Dinimiz yo'lida, dunyo hayotimizda g'olib holda yashab, oxiratda payg'ambar alayhissalotu vassalomning livolari, bayroqlari ostida tirilishimizni Xudoy taolo o'zi nasib qilsin. Dushmanlarning qilayotgan xiyralari, makrlari, tuzayotgan rejalarini o'zlarining zararlariga ishlatsin. Dinimiz, shariatimiz nuqtai nazaridan Alloh subhanahu va taoloning diniga amal qilib borishligimizda o'zi bizlarga ko'makchi bo'lsin. Xo'p, savollardan o'qiymiz. Baxtiyor degan birodarimiz savol bergan ekanlar. Aytayaptilarki, assalomu alaykum. Qora aka, mening savolim shunday, yo'l bo'yidagi bog'lardan meva uzib yesa bo'ladimi? Ikkinchi savolim, erkak kishining yuzidagi, ya'ni soqolining ustki qismi, ko'z ostidagi, ya'ni yonoqlari deymizmi, shularni yulsa tahorati ketadimi? Noo'rin savol bergan bo'lsam, uzr oldindan rahmat debdilar. Ikkita savol bu joyda. Birinchisi, ko'chadagi mevali daraxtlarning mevasidan yesa bo'ladimi? Ko'chadagi bog' debdilar. Ba'zan ko'cha bo'ylarida chegara olib, devorlar bilan nimalardan bir chegara qilib bog' qilingan bo'lsa, u chegara ruxsatlik joylardan qilingan chegaralar bo'lsa, ularda albatta egasidan ruxsat so'rash kerak bo'ladi. Bu birovning haqqi hisoblanadi. Birovning chegarasidagi narsani tanovvuli o'sha egasidan so'rash bilan amalga oshiriladi. Egasidan so'ralmasdan yeyilsa, uni roziligini so'rash kerak. Haqqi bo'lsa, haqqini ado qilib qo'yish kerak. Bo'lmasa, birovning haqqini yegan bo'ladi. Lekin ko'chalarda umumiy ko'chalar, vaqf yerlar, ya'ni umumiy insoniyatning manfaati uchun hisoblangan, hech kimga chegara sifatida bo'lib berilmagan yerlar umumning manfaati uchun ishlatiladigan yer hisoblanadi. Unday joylarda ekilgan mevalar umumiy xalqning mevalari hisoblanadi. Ko'chada yurgan odam o'sha mevalardan bemalol yeyishi, foydalanishi mumkin, faqat zarar yetkazmasdan, ya'ni shoxlarini sindirmasdan keyingi boshqa xalq uchun, insonlar uchun manfaatini nuqsonga uchratmasdan uni iste'mol qilishlik joiz bo'ladi. Vaqf yerlari, ya'ni vaqf yer deganda umumning manfaati uchun bo'lgan ko'chadagi meva ekinlar, bu kimgadir mulk hisoblanmaydi. Uni sotilgan taqdirda ham, misol uchun ba'zi joylarda ko'p bo'lishi mumkin, ularning manfaatini o'sha ko'chaga umum xalq manfaati uchun ishlatilishlik joiz bo'ladi. Ikkinchi savollari, erkak kishining asl soqol chiqadigan joydan yuqori ko'z ostilari, yonoq ostidagi tuklarni yulsa tahorat sinadimi debdilar. O'zi savolda yana ikkita savolga o'xshagan narsa bor. Birinchidan, yulsa bo'ladimi? Ikkinchidan, yulsa tahorat sinadimi degan savol bor o'zi bunda. Avvalo, inson yuzdagi tuklarni yulishligi to'g'ri emas. Yulmaslik kerak. Yuz tuklarini yulishlik qaytarilgan. Payg'ambar alayhissalotu vassalomning odati saniyalari oq tuklarni yulmaslik haqida tavsiyalar bor. Bu shariat nuqtai nazaridan bu ma'qul ish emasligi aytilgan. Yulish to'g'ri emas, lekin qisqartirish, kesish tukni o'zini, o'sha soqol chegarasidan boshqa joydan chiqqan tuklarni olishlik, soqolni tartibga solishlik masalalari albatta ma'qul masalalardan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga
bir insonni olib kelishgan, sochlari oppoq, soqollari ya'ni tartibsiz ravishda o'shib ketgan, tarvaqaylab ketgan bir odamni kelganda payg'ambar alayhissalotu vassalom buni sal tartibga solib kelinglar deganlar. Mana shu rivoyatlarning bir qancha ko'rinishi bor. Bir odam kelib xotinidan shikoyat qiladi. Ayolim uncha menga e'tibor bermaydi, qaramaydi degan ma'noda. Payg'ambar alayhissalotu vassalom buni soch soqolini tekislab qo'yinglar buni degan ma'noda gapiradilar. U odam shu o'ziga qaramas ekanda. O'ziga qaramaydigan odam xotinim menga yaxshi qaramayapti deb shikoyat qilishi to'g'ri emas. Odamda shunaqa tabiat bor. O'zidan talab qilinishi kerak bo'lgan axloqni o'rniga keltirmaydida, o'ziga keyin o'shanga yarasha javob qaytsa shikoyat qiladi. Bizda bor-ku shunaqa. Sizni haqorat qilishaveradi, so'kishaveradi, masxara qilishaveradi, keyin ularni enasini uchqo'rg'ondan ko'rsatib qo'yib javob bersangiz, ana ko'rdinglarmi bu mana shunaqa javob beradigan beodob haqorat qiladi deydi. Vaholanki o'shanga mos, o'shanga munosib gap gapirgan bo'ladi oldin. Sizni haqorat qilgan bo'ladi, sizni kalaka qilgan bo'ladi, sizni kofirga o'xshatgan bo'ladi, karl degan bo'ladi. Misol uchun har turli gapni gapirgan bo'ladi. Siz javob bermasligingiz kerak bularni axloq odobiga ko'ra. Unday emas, javob bersangiz, ularga munosib javobni olgandan keyin boshlanadi. Erkak kishi ham ayolidan o'ziga yaxshi muhabbatni xohlaydigan bo'lsa, o'ziga qarab yurish kerak. Yuz ko'ziga qarab yurish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ko'zlariga surma qo'yardilar. İsmit surmasini. Bir ma'noda ko'zga foydasi bor, ikkinchi ma'noda ayoliga nisbatan ko'zi yashnab turishligini ko'rsatadi. Insonni yosh ko'rsatadi surma. Albatta bu issiq o'lkalarni odatiga ma'qul surma qo'yish ko'zga. Erkaklarga ham bor bu. Ko'chaga chiqib surma qo'yib yurishmas, kechqurun surmani qo'yib yotish, ertalab turganda yub tashlashlik. Biroz izlari qoladi, lekin ko'zni ravshan qiladi, nuriga foydasi bo'ladi. O'sha insonning yuzidan istalmagan joylardan chiqqan tuklarni yulish yaxshi emas. Bugungi kunda tibbiyoti, meditsina ham aytadiki, yuz tuklarining ostida rak kletkalari bo'ladi. O'sha tuklarni yulinsa, rak kletkalari aktivlashib ketib qolish ehtimoli bor. Aktivlashib rak keltirib chiqarish ehtimoli bor. Shuning uchun tuklarni yulmaslik kerak. Ya'ni yuzdagi tuklarga ehtiyot bo'lish kerak. Uni yulmaslik kerak. Albatta, istalmagan joydan, soqol tartibiga ko'ra chiqmagan joylardagi tuklarni kesish, ya'ni qisqartirish u muammosi yo'q. Albatta, shariat bunga ruxsat beradi. Turli ixtiloflarga hali ihfoyi lihfa hadisidan tushunilgan soqolga tiq tekizi bo'lmaydi. Qandoq bo'lsa shundoq qo'yish kerak degan tushunchalar bu ijtihodiy tushunchalar. Kimdir uni olayotgan bo'lsa bizni hech e'tirozimiz yo'q, lekin uni qisqartirish soqol ma'nosida, soqolning atrofidan chiqqan istalmagan ba'zi tuklarni olishlikda ulamolarning tavsiyalari o'sha hadisdan chiqib ma'noni to'g'ri ma'noda qabul qilib aytgan gaplari bor. Bunga hech qachon inkor nazarini qilmaslik kerak. Xuddi biz indamayotganimizdek, bizni ulamolarimizning bu gaplarini gapirishimizga ham ta'na qilishlari to'g'ri madaniyatdan hisoblanmaydi. Bir profildan savol beryaptilar. Ayol kishi ekanlar. Assalomu alaykum. Hijobga kirishdan oldin qanaqa amallar qilish kerak deb savol qilyaptilar. Shunga o'xshagan savollar ko'p. O'zi Islom shunday bir jonli dinki, unga imkoniyat yaratib bergandan ko'ra u bilan qarshi muxolif turishlik evaziga Islom kuchayadi. Qiziqish ortada odamlarni rivojlanish boshlanadi. Islomning ya'ni hayotiyligi, hayotga aloqadorligi, insonning kunlik hayotida islomsiz hayot tasavvur qilib bo'lmasligining dalillaridan biri. Ayol kishi tabiatan ayolning ko'rki, ziynati ayolga nisbatan bahoning qadrini oshirishligi, uni maknun ekanligi, berkinishga harakat qilishligi, berkitib ov yurishligi o'zini ayolning qadrini, qiymatini ko'taradi. Ayol kishi imkon qadar
e'tiborda tursa, ya'ni o'zining mahramlari tarafidan e'tiborda tursa, o'zining ya'ni turli xil makon mavzilarda o'rtaga tashab qo'ymasa, u e'tibori qadri ortib boraveradi. Hijob masalalari ham shariati islomiyada ayollarning hurmatlarini e'tibordan farz qilingan. Satr avrat ayollarga shu ma'noda farz qilingan. Ular erkaklar uchun o'ta qimmatbaho, ya'ni baho bilan o'lchanib bo'lmaydigan darajada e'tiborli aziz inson hisoblanadi ayol zoti. Ona bo'lsa ona, singil bo'lsa singil, ayol bo'lsa juft halol, ya'ni aka bo'lsa opa, shunga o'xshagan e'tibor ma'nosida ayolning hurmat darajasi juda ortiq. Ana shu hurmat darajasi satr avrat bilan yana ko'tariladi. Ayollarimiz o'zlarining qadr qimmatlarini, baholarini orttirish masalasida hijobdan, ya'ni satr avratdan ko'ra ortiqroq narsani topisha olmaydi zohirda. O'shaning uchun zohir ma'nosiga e'tibor qaratadigan odamlar iloji boricha ayollarning satr avratlarini, demak, o'rashlariga e'tibor qaratishlari kerak. Bu singlimiz yoki opamiz shu ma'noda savol beryaptilar, hijobga kirishdan oldin nima qilish kerak, deyaptilar. Aslida hijobga kirish masalasi lug'ati ishlatiladi, biroz mulohazali gap. Ya'ni hijobga kirish degan masala yo'q, axloqiy ma'noda avratlarini bekitishlikka ayol kishi tabiatan moyil bo'ladi o'zi aslida. O'sha moyillikda qandaydir bir to'ran, qandaydir bir oldindan qilinadigan ish yo'q. Hijobga kirishdan oldin bismillah deyiladi, niyatni, qasdni mahkam qilinadi va Alloh subhanahu va taoloning roziligini istaladi va shu asosda bu Allohning buyrug'i, payg'ambar alayhi salatu vasallamning buyruqlari, sahobai kiromlarning ayollarining, eng maqtalgan ayollarning, jannatning sayyidalari bo'lgan ayollarning amali bu deb amal qilinadi. Bu yo'lda inshaalloh robbil alamin juda katta ulkan ajrlarni talab qilinadi. Alloh subhanahu va taolo qalbiga ixlos, samimiyat, sabot bergan ayollarimiz inshaalloh buni uddasidan chiqishadi. Qandaydir bir oldindan nimadir ish qilish degan gap yo'q. Niyat xolis bo'lishligi, bismillah deyishligi, o'ta katta qimmatbaho kiyim ham shart emas. Odmi o'zi bilgan toza, namoz uchun pokiza bo'lgan, ya'ni hammani e'tiborini jalb qilmaydigan. Odatda masalan deylik, bu savolni berayotgan qizimiz andijonlik bo'lsalar, farazan andijonning urfiga ko'ra ro'mollarini o'rayveradilar. Namanganlik bo'lsalar, Namanganning urfiga ko'ra. Xorazmlik bo'lsalar, Xorazmning urfiga ko'ra. Odamlar ichida ajralib, odamlarning ichida odamlar odatda qilib turgan, ya'ni odamlar deganda shar'iy urfga odatda amal qilib turgan odamlar nazarda tutiladi. Kimga ergashamiz deganda urfda, urfni ikki xil turi bor. Urf fosid bor. Urf ya'ni haqiqiy urf bor. Fosid bo'lmagan, shariatga muvofiq bo'lgan urfi sahih bor. O'sha urfi sahih mamlakatingizda yashab turgan odat urfdan kelib chiqib, shariatning chegaralariga amal qila oladigan imkoniyatingiz bo'lsa, o'shanday amalni qilaverasiz. Alloh subhanahu va taolo o'sha qilayotgan amallaringizda o'zi kuch-quvvat bersin. O'qish masalalarini ham so'rashadi shunaqa paytlarda. O'qish masalalarida agar boshqa imkoniyat bo'lsa, o'sha boshqa imkoniyatlardan foydalanib o'qiyverish kerak. Ayollarning o'qish imkoniyatlarini shariat to'smaydi. Ayol kishi uyda o'tursin, to'r devor ichida o'tursin degan gap yo'q. Ayol kishining jamiyatga aralashishligi, islom ummatining tashvishida yashashligi, o'zining imkoniyatdan kelib chiqib musulmonlarga, xalqiga, millatiga manfaat yetkazadigan shaxs bo'lib tarbiya topishligi albatta talab qilingan va ma'qul ko'rilgan afzal ishlardan hisoblanadi. Buni to'smaslik kerak. Umumiy xulosa shu: hijobga kirishlik uchun qandaydir bir bayram uyushtirish yoki nimadir marosim o'tkazib yuborishlik, oldindan qo'y so'yib yoki nimadir so'yib kirish degan gap yo'q. Bismillah deyiladi, niyatni xolis qilinadi. Alloh buyurdi, payg'ambar alayhi salatu vasallamning sunnatlari, buyruqlari
sahoba ikromlarning eng yaxshi ayollarning odatlari deyiladi va bunga amal qilib borilaveradi. Alloh subhanahu va taolo kuch quvvat bersin. Niyatingizni dunyo oxiratda o'zi ulkan ajrlar bilan mukofotlasin. Yusuf Abdulloh degan birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. Xo'p, uni nima demoqchi bo'lganini tushundik. Endi o'sha hadisdan nima maqsad nazarda tutilganini tushuntirib bera olasizmi? Ya'ni inna minal bayani lasihra hadisi. Bu bir qancha oldin bo'lgan hodisalar to'g'risida savol bergan ekanlar. Xo'p, bu Abdulloh Zufar nomi bilan bugungi kunda ko'p yoshlarimizni fikrlarini buzayotgan, ularni radikal tushunchalar qurboniga aylantirayotgan, ilmdan ko'ra o'zining shaxsiy tushunchasini hokim qilib olib, musulmonlar ichida adovat, ixtilof, nafrat urug'larini sochayotgan, oddiy musulmon xalqimizni o'ziga ergashganlarga kofir, murtad, saroy mullasi, tog'utning malaylari qilib ko'rsatishga urinayotgan odamlarning imomi qo'shtirnoq ichidagi. Ya'ni shaytoniy imom bu. Da'vat qilar ekan, odamlardan iloji boricha nafrat tuyg'usini istismor qiladi, foydalanadi va boshqalarga nisbatan nafrat uyg'otadi. Bu yo'lda qo'lidan kelgan hamma xiyla makrlarni qiladi. Hatto payg'ambardek zotni sehrgar devorishgacha bordi. Payg'ambardek zotni sehrgar devordi. Buning fatvolarini bitta-bittadan sanab chiqishga umrimiz yetmaydi. Ya'ni buning mutlaq jumhur ulamolarga xilof qilgan fatvolarini. Bir joyda bittasi savol beribdi. Chegaradan 154 bor bizda. Ya'ni 154-chi modda bilan jinoiy javobgarlikka tortiladigan qonun bor. U qanaqa? Chegaradan noqonuniy yo'l bilan mol olib kirish. Buni 154-chilar deydi. Shular so'rasa, fatvo so'rasa, 154 olib kirsak bo'ladimi desa, bu fatvo beryapti. Chegara degan narsa yo'q islomda. U chegaralar kofirlarning chegarasi, ya'ni bu bilan O'zbekiston ham kofir, Qirg'iziston ham kofir demoqchi deyapti-da ochiq-oydin. U o'sha kofirlarning chegarasi u. Kofirlarning chegarasini e'tibori yo'q, bemalol olib kiraverasiz deyapti. Bu bilan qancha fasod kelib chiqadi bilasizmi? Bu bilan birinchidan chegaralarda chegarani himoya qiladigan qo'shin bor. Hozir ba'zi o'rinlarda hozirki alhamdulillah robbil alamin biroz yengilroq bo'ldi. Oldinroq otib tashlashga ham hukm qilishgan edi. Ya'ni otib tashlaydi, chegarachilarga ruxsat bergan edi. Odamlarni o'limiga sabab bo'ladigan fatvo beryapti. Qo'rqmasdan buzib kiraver demoqchi. Ikkinchidan bu ish bilan shug'ullangan odamlarning aksariyati baribir qo'lga tushadi. Chegaralar qattiq himoya qilinadi. Kimdir o'zining mansabini suiiste'mol qilib bu chegarani buzishi mumkin, lekin baribir qo'lga tushadi. Boshqasi keladi, ushlaydi. Xonavayron bo'lishligi sabab bo'ladi. Va bu borada qonunga amal qilmaydigan o'zi zolim odamlar ham bor. Ular o'sha 10 millionlik, 15 million so'mlik narsa uchun 4ta 5ta bolasi bor beva bechoralarni ham qamab yuborishgan vaqti kelganda. Mana shularga birinchi ma'noda o'sha noqonuniy harakat qilganlar sabab bo'lsa, bu noto'g'ri tasarrufni qilganlar ham sabab bo'lsa, bularga motivatsiya berayotgan, bularni tashviq qilayotgan Abdulloh Zufar ham shu narsaga biroz uzildi. Xullas shu, demak, chegaralarni e'tibori yo'q deyapti. Vaholanki hadisi sharifda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sahih hadislarda, Buxoriyda, Muslimda, Abu Dovudlarda rivoyatlarida bor.
yer manorlarini, yerning chegaralarini o'zgartirgan odamlarga Allohni la'nati bo'lsin degan ma'noda hadislar bor. Musulmonlar, biz birinchi ma'noda chiqayotgan muammo shundaki, bizni musulmon deb bilmaydi. Bizni mamlakatlarini musulmon mamlakati emas degan fatvosi bor. Bizning diyorlarni islom diyori emas degan muammosi bor bularni, Abdulloh Zufarlarni. O'sha muammoning ortidan islom ummatidan hech kim bermagan fatvolarni berib, chegaralarni buzishlikka, jinoyat qilishlikka, hattoki o'sha yo'l qoidalariga amal qilmasdan, ya'ni yo'l harakat qoidalarini buzib yurishlikkacha fatvolarni berib tashlashining tagidagi ildizi shu. Musulmon deb bilmaydi mamlakatni. Uning oqibatida keyin turli ishlarga olib boradi. Shu bilan shu bola payg'ambar alayhissalotu vassalomni suhbatlarini sehr ekanligi to'g'risida gapirardi. Albatta bilamiz, uning bu aytayotgan gapida masalan musulmon odam deb bilamiz. U bizni musulmon demasa ham, biz aytamizki, Abdulloh Zufar musulmon. U aytayotgan gapining ta'vilini izlab topsak bo'ladi, lekin boshqa odamlar ta'sirlanmasligi uchun islom asoslarining qadri, bahosi har qanday musulmondan ko'ra, har qanday ahli ilmdan ko'ra ustun turganligi uchun aytishimiz kerakki, sehr kalimasini nisbati Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga nisbatan berib bo'lmaydi. Nima bo'lgan taqdirda ham deb qo'yishimiz kerak. Sehr, Rasulullohning gaplari sehr deyish bu mushriklarning ishi. In huwa illa sihrun mubin dedi mushriklar. As ibn Vail, Valid ibn Mughira bu Muddassir surasida fakkara va qaddar, thumma qutila kayfa qaddar, thumma nazar, thumma abasa va basar deb shunday oyati karimada uning fikr qilganligi, o'ylab ko'rganligi, payg'ambar alayhi salatu vasallamning gaplarini nima desam bo'larkin deb ta'rif qilaman dedi-da, oxirida nima dedi? Innahu sihru yu'sar dedi. Ta'sir qiladigan sehr bu dedi. Valid ibn Mughiraning Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning gaplarini sehr deyishligi bilan Abdulloh Zufarning payg'ambar alayhi salatu va salam ham odamlarni sehrlab qo'yardilar degan gapida nima farq bor? Zohiran nima farq bor? Botinda biz aytamizki, Abdulloh Zufar musulmon, bu to'g'ri ma'noda aytmoqchi deymiz, to'g'ri. Lekin shariat nuqtai nazaridan zohirda buning bu gapi Valid ibn Mughiraning gapiga o'xshab qolyapti. Ogohlantiryapmiz uka, ko'p sayramaginda payg'ambar alayhi salatu vasallamning gaplarini sehr deganing uchun tavba qiling. Sehr demayman endi, kechirasizlar degin. Deyapmiz, lekin bizni gapimizga quloq solgan odam yo'q. O'zimizni birodarlarimiz, alhamdulillahi robbil alamin, qalbida samimiyati bor birodarlarimiz albatta tushunishyapti, bilishyapti. Lekin bu xatosini ko'rgani uchun xato mavzuda bahs qilishlikda imkoniyati qolmaganligi uchun boshqa yo'lga o'tyapti. Beldan pastga urishga o'tyapti. Boksda aytadi-yu, beldan pastga urib bo'lmaydi. Bular beldan pastga urishga harakat qilishyapti. Ya'ni shunaqa sharafsizlikka o'tishyapti. O'sha hadis nima edi? Nimaga Rasulullohning gaplarini, so'zlarini sehr deyapsan degan gapga dalil sifatida inna minal bayani la sihra dedi. Albatta bayonda sehr bor deganlarki payg'ambar alayhissalom, Rasululloh sehr bor deganlar, xuddi shunisingada biz ham sehrlashimiz kerak deyapti. U hadis Buxoriyda kelgan. Shu hadisni ma'nosini aytib bering deyaptilar. Imom Buxoriy buni Kitobi Tibda rivoyat qilganlar, tib bobida. Aytganlarki inna minal bayani la sihra 57-67 hadis, ya'ni 5767 hadis ekan. An Abdullah ibn Yusuf akhbarana Malik an Zayd ibn Aslam an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma annahu qadima rajulan min al-mashriq fa khataba fa ajiba an-nas li bayanihima fa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inna min al-bayani la sihra aw inna ba'd al-bayani sihrun. Yuqorida roviylarning ichida hadis sharifni sahobiy kirom Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qilganlar. U kishi aytadilarki, mashriqdan ikkita kishi keldi.
Ular odamlarga xutba qildi, shunday gaplarni gapirdi. Odamlar ularning gaplariga ajablanib qoldi. Ajab, ajiblan, ya'ni odam sehrni oldida qanday hayratga tushadi? Hayratlanib qolishligining oqibatida o'sha ajablanishdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, ba'zi bayonda, bayonning ba'zi jumlalarining bayon qilish, ifoda qilishlikda sehr bor dedilar. Bu qissani imomlardan Maydani degan zot Majmaul Amsalda ham keltirgan ekanlar. Unda boshqacharoq qissa bor ekan. Aytadilarki, Nabiy sallallohu alayhi vasallamning oldilariga mashriqdan ikkita odam keldi. Bittasi Amr ibn Ahtam, ikkinchisi Zibirqon degan odam. Bular Zibirqon ibn Badr va yana bir kishi Qays ibn Asim degan odam. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Amr ibn Ahtamdan Zibirqon haqida so'radilar. Zibirqon ibn Badr kim dedilar. Deganlarida u muto'un fi adnayhi shadidul aridati mani'un lima wara'a dhahrihi dedi. Ya'ni maqtadi. Bu shunday bir ajoyib odam, itoat qilinadigan odam, ya'ni zohiri ajoyib ko'rinishi, xullas arablarning balog'atiga ko'ra haligi odamni rosa maqtadi. Shunda Zibirqon u gapni eshitib turganida aytdiki, "Ya Rasululloh, innahu la ya'lamu minni akthara min hada, walakinnahu hasadani" dedi. Bu odam dedi, Amr dedi, "Mening bundan ham ko'p sifatlarimni biladi. Shunaqa ajoyib sifatlarim bor, uni ham biladi, lekin bu menga hasad qilib ko'p yaxshi sifatlarimni berkitdi" dedi. Shunda Amr aytdiki, "Amma vallohi innahu lazamaral muruati dayiqil atani ahmaqul validi laimul khali vallohi ya rasululloh ma kadabtu fil ula va laqad sadaqtu fil ukhra walakinni rajulun raditu faqultu ahsan ma alimtu va sakhittu faqultu ahbah ma wajadtu." Keyin Amr aytdiki, "Ey Allohning rasuli, bu o'zi yaxshi odam emas o'zi. Bu pastkash tabiat odam, dadasi ham o'rtacharoq odam" deb yomonlashga o'tib ketib qoldi. Shunda payg'ambar alayhissalotu vasallam hayron bo'lib haligi Amrni ko'ziga tikilgan ekanlar. Ko'ziga qarasalar aytgan ekanki, "Ey Allohning rasuli, men xursand bo'lib turganimda bundagi bilgan sifatlarimni gapirib maqtadim. Meni asabimga teguvdi, keyin bundagi yomon gaplarni, bundagi yomon sifatlarni ham sizga zikr qildim. Boshida ham yolg'on gapirmadim, oxirida ham yolg'on gapirmadim" dedi. Shunda payg'ambar alayhissalotu vassalom "Inna minal bayani la sihra" dedilar. Albatta bayonda sehr bor. Birinchi gapirganda ham uning gapini ta'sirlanib ajoyib odam ekan deb o'ylaysizda, bir odam sizga ta'rif bersa, bu yaxshi odam ekan deb o'ylaysiz. Ta'sirlanasiz shundan. Keyin yomonlab ketganda yana biroz ichi odamni qalbiga g'ulg'ula tushadi. "Ey, bu g'alati odam ekan-da" deysizda, shunda ikkalasida ham to'g'ri gapirdim degan ma'noda gapni gapirgandan keyin payg'ambar alayhissalom gapning sehri borda odamni, ya'ni xohlagan tomonga burishi mumkin-da degan ma'noda bayonning sehri bor dedilar. Sehr o'zi nima lug'atda? Ma'na sihri izharul batili fi suratil haqq. Sehrning ta'rifi botinni haq suratida zohir qilish, ko'rsatib berish. O'zi botin xiylasi bor, ko'zboylag'ichlik, lekin odamlarning ko'ziga haq qilib ko'rsatib berishlik. Endi insof doirasida so'raylik. Bu Abdulloh Zufarning gaplariga aldanib yurgan birodarlarimizga insof doirasida javob bering. Sehrning ta'rifiga ko'ra, sehr kalimasini Rasulullohga ishlatsa bo'ladimi? Izharul batil fi suratil haqq. Haq suratida botinni ko'rsatib berishlikka sehr deyilar ekan. Feruzobodiyni ko'ring, Nisonul Arabni ko'ring, boshqa jumlalarni ko'ring, hammasida ko'rinib turibdi. Mana shu mavzudan biz xavotir qilib,
u payg'ambar alayhi salotu vassalomga nisbatan noloyiq gapni gapirgan bilan Zufarning bu gapida nima farq bor? Ikkalasi bir xil dedik. Kechirim so'rasin, uzr so'rasin dedik. Yo'q. Bizni jumlalarimizni ro'mol haqidagi, ya'ni urfiy material haqidagi aytgan gapimizni hijobga qarshi chiqdi bur deb har xil xullas turli hiylalarni qilishib bizni asl ilmiy bahsimizga javob bermaslik yo'lini qidirishyapti. Lekin tavba qilayotganlar, haqni to'g'ri tushunayotganlar, samimiy qabul qilayotganlar ham ko'p, serob. Alloh subhanahu taolo bizlarni o'sha samimiy qalb egasidan bo'lishimizni nasib qilsin. Illa man atallaha biqalbin salim deydi Alloh taolo. Qiyomat kunida faqat va faqat sog'lom qalb bilan borgan odam najot topadi. Bizlarni Alloh taolo mana shu sog'lom qalbga nasib qilsin. Inna minal bayani lasihron deganda amirni gapini payg'ambar alayhi salotu vasallam unga nisbatan salbiy gapirdilarmi yoki maqtab gapirdilarmi deganda ulamolar ixtilof qilgan. Ba'zilar maqtaganlar, qoyil gapni qotirib qo'yding degan ma'noda gapirgan bo'lishlari ham mumkin degan, lekin ba'zilar aytganki, yo'q, bu bir odamni maqtayman desang, xohlagan paytda maqtab ko'kka chiqarib qo'yishing mumkin. Yomonlayman desang, xohlagan insondan xato bor, uni xatosini aytib yomonlab qo'yishing mumkin. O'shaning uchun bu salbiy gap, haqiqiy gapni gapirgin. Maqtaganda haddan oshmagin, yomonlaganda haddan oshmagin. Ahbib habibaka haunamma asa an yakuna bagidaka yawmamma wa bughud bagidaka haunamma haunamma asa yakuna habibaka yawmamma degan payg'ambar alayhi salatu vasallamda ham juda ajoyib jumlalari bor. Sen habibingni haddan ortiq yaxshi ko'rib ketmagin. Bilmaysanki bir kun kelib unga uni yomon ko'rib qolishing mumkin. Yomon ko'rgan insoningni ham haddan ziyod yomon ko'rmagin. Bilmaysanki kun kelib uni yaxshi ko'rib qolishing mumkin. Va bir kishini maqtayotganingda payg'ambar alayhi salotu vasallamning sunnatlari. Maqtaganingda bu menimcha deb qo'ygin. Insonni shaxsiy sifatlarini maqtayotganingizda menimcha deyishingiz kerak. Wallohu ya'lamu hisabahu deyish kerak. Ana ahtasibu, men shunaqa o'ylayman. Alloh uning kimligini biladi. Wala uzakki alallohi ahada. Hech kimga Alloh taoloni men mana shu odam pok deb obora olmayman. Bizda hozir shunaqa odatlar bor-ku. Ha falonchimi? Ha bu ketdi, bu jahannamga ketadi bu. Sen bilan hali jannat jahannamda gaplashamiz deb qo'yishadi. Qiyomatda gaplashaman sen bilan deydi. Seni hisobing aniq deydi. Bu hisob biz bilmaymiz buni. Ertaga kim qatta qanaqa bo'lishligini ham bilmaymiz. Shuning uchun bunaqa narsalarda haddan oshmaslik ma'nosida amirga nisbatan bayonda sehr bor dedilar. Mana shu sehr kalimasi salbiy ma'nosi o'zi. Lug'atning istilohi shu. Sahara degani odamning ko'zini bog'lab qo'ydi, ko'ziga parda tushirib qo'ydi. Ko'z bo'ylog'ichlik. O'ng qo'liga sizni qaratib turadi, chap qo'lda bir ishni qilib ko'rsatadi sizga. Siz hayron bo'lib turaverasiz. Musa alayhi salatu vasallamga qarshi chiqqan sehrgarlar Musa alayhi salatu vasallam butun xalqning, xaloyiqning oldida ular bilan munozara, muzokara qilmoqchi bo'lganlarida ular kechasi bilan tayyorgarlik qilgan. Ba'zi ulamolar keltiradi shuni. Ular oddiy arqonning ichiga simob to'ldirib, oddiy arqonga shu ilon suratini berib, ichiga simob to'ldirishib, maydonga tagidan to'pli pol deymiz-ku bir, tagidan olov yoqishib yerga, yerni qizdirishgan. Simob qizigan joyga tushganda qimirlaydi. Bu yoqdagi odam tagidagi o'tni bilmaydi, arqonni ichidagi simobni ko'rmagan, ko'zi bog'liq, u haqiqatdan g'ofil. Bu yoqdagi tomoshabinning ko'zida oddiy yer, oddiy arqon ko'rinib turibdi. Shunda sehrgarlar arqonni tashlashgan paytida arqonni ichidagi simob issiqning oqibatida ximiyaviy jarayon bu.
qochishga harakat qiladi. Bunda odamlarning ko'ziga ilonga aylanganga o'xshab ko'rinadi. U sehrning tagida haqiqati bor, ya'ni tagida uning javobi bor. Sehrgarlar buni biladi, buning illati borligini biladi. Shuning uchun sehr kalimasi, sehrgarlik kalimasi har doim salbiy sifatda ishlatilgan. Yana qiziqligi, g'ulom va sehrgar qissasini ayta turib, bizni sehrgar deyman degan mavzusini ichida Alloh taolo o'zining tili bilan o'ziga izhor qilib qo'ydi. O'zini sehrgar qilib qo'ydi. Odamlarni aldayotganligini fosh qilib qo'ydi o'sha Zufarni. Musa alayhissalom qo'llaridagi asolarini tashlaganlarida ularning o'sha sehrlarini hammasini yutib yubordi. Sehrgarlar sehrning ilmini bilishardi. Ularning ilmlariga ko'ra Musa alayhissalotu vassalom tashlagan hassa ajdahoga aylanib ularning arqonlarini yutib olishligining ilmiy haqiqati yo'q edi. U mo'jiza edi u. O'shanga tan berishdi ular. O'shanga qo'l ko'tarishib, o'sha zahoti sajdaga yotishdi. Biz Musoning xudosiga iymon keltirdik deyishdi. Mana shu ma'noda sehrning salbiy sifat ekanligi, hatto ba'zi ulamolar sehr bilan shug'ullanganlarning guvohligi qabul qilinmasligi haqida gaplarni gapirishgan, Dajjolning ham mo'jiza deb ko'rsatadigan narsalarining asosining ostida sehr yotishligi, bu payg'ambar alayhissalotu vassalomning muborak kalimalarini sehrga tashbih qilishlik mutlaqo joiz emasligiga dalolat qiladi. Bu shaxsiy fikr emas bu, ilm bu. Ahli sunna val jamoaning ittifoqi bu. Bu ittifoqqa zid gapirib qo'ygan Abdulloh Zufar tavba qilishlikka nafsoniyati qo'ymayapti. O'tirib olgan maqomi qo'ymayapti. Bir baland joyga chiqib olgan, tagida narvon yo'q, narvonni olib qo'yishgan, men bugungi kunning allomai oxiri zamoniman deb o'ylayapti o'zini. Aytayotgan gaplari jumhurning gapiga zid gaplar. Samimiy bo'lsa, xolis bo'lsa, ilmni agar tarqatayotgan bo'lsa, musulmonlarning g'ami tashvishida bo'lsa, bu yolg'onlarini bo'yniga olish kerak. Uzr birodarlar, kechirasizlar, noto'g'ri aytib yuboribman. Hayajonda insonchilik, shunaqa xato qilib yuboribman deyish kerak. Bu bilan uni obro'si tushib qolmaydi, qaytanga uni ilmiy makonati ortadi. Mujtahidlarki o'zlariga sahih rivoyatlar kelsa olishgan. Ha, mujtahidlar olishgan. Imom Molikni umrlarini oxirlarida qo'llarini orasiga hilol qilishlik tahoratda. Hadisi kelganda roviylarini eshitib, sanad sahih odamlar. Ularni hadisi olinadi deganlar va bunga qabul qilganlar sahih hadis bo'lganligi uchun. Masjid qabristonda Qur'on o'qishlik to'g'risidagi hadis mujtahidga yetib borganda roviylarni qarab sahih sanad o'qiyversin deganlar. Bu ilmning o'rtaga qo'ygan mezoni hisoblanadi. Demak, bu hadisdan ko'zlangan maqsad inna minal bayani lasihro, bir odamni maqtab orqasidan yomonlab ikkalasida ham ta'sir kuchiga ega bo'lgan bayonni payg'ambar alayhissalom eshitib, ha, bu gapda sehr borda shunaqa deganlarini aytganlar, o'sha hadisni so'raganlari uchun bu hadisni biz suhbatimizda aytib berdik. Muhammad Ali Hasanov degan birodarimiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Savolim: mahram va nomahram ayollar bilan qo'l berib ko'rishish haqida ma'lumot bersangiz. Nomahram bo'lgan amma xolalarning qizlari bilan qo'l cho'zganda kiyimning yengini tutib ko'rish joizmi? Emikdosh opa singillar bilan ko'rishish qanday bo'lishi joiz? Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Yaxshi savol. Nomahram ayollarning qo'li bilan nomahram erkakning qo'li bir-biriga tegilishi joiz emas. Oysha onamizdan qilingan rivoyat bor. Allohga qasamki, payg'ambar alayhissalotu vassalomning qo'llari nomahram ayolning qo'liga tegmadi deganlar. O'sha jahannam cho'g'ini ushlash bilan barobar nomahram ayolning qo'lini ushlash deganlar. Mana shu hadislar. Bu endi bunga o'xshagan vaziyatlar aralashib ketgan hayotda yashayapmiz.
bu gapni gapirib turib yoki bu gapni aytib shar'iy ilmdagi asosni gapirib bo'lganimizdan keyin bir odamni ko'rsatib, mana mani bu palonchi bilan so'rashdi, bunga nima deysiz deyish, bu endi ikkinchi mavzu. Biz o'sha ishning harom ekanligini tan olishimiz kerak, e'tirof qilishimiz kerak. Bu muhim bu. U ishni qilgan odam gunohkor bo'lishligini bilishimiz kerak, ta'kidlashimiz kerak. Va bunday ishni qilib yurgan odamlarga tavba qilishlik uchun imkoniyat borligini eslatishimiz kerak. O'zimiz ham boshqalarni ham shunga har qanday mavzudagi gap shu. Biz ilm haqida savol bo'lganda ilm bilan javob berishlikka harakat qilishimiz kerak. O'sha javob berayotgan ilm o'zimizning amalimizda ko'rinmasa-da ilmga amal qilib ketaverishimiz kerak. Bugungi kundagi eng katta moda ishlardan biri ahli ilmlarga ilm tarqatayotgan imomlarga, peshvolarga nisbatan ularni ishonchsiz qilib ko'rsatish, ularni haqorat qilishlik uchun turli uslublarni qo'llayotgan odamlardan ta'sirlanish bor. Aksar jamoat ta'sirlanmasa-da, lekin yoshlar ichida bor ta'sirlanish. Yoshlarning shaxsiy mantiqlariga to'g'ri kelmaganligi uchun imomlar undoq nimaga imom mana bu ishni gapirmayapti, nimaga imomlar haqni berkitadi degan doimiy takrorlanaveradigan gap odamlarga ta'sir qiladi. Hatto yolg'onki ta'sir qilib rostga o'xshab ketadi, 100 marta qaytarsangiz. Gitlerni maslahatchisi bo'lgan Gitler, Gobbels degan. Shu ma'naviyat bo'yicha, odamlarga mafkura bo'yicha eng yaqin maslahatchisi bo'lgan Gitlerni. Shuni gapi bor. Yolg'onni 100 marta aytsang, 100-inchisida ishonadi degan. Odamlarni ishontirib yuborishadi, yolg'on gapiraverib, gapiraverib odamlar gapirayotgan odam ham ba'zida ishonib qoladi. O'shaning uchun yolg'onni bu yolg'on deb turadigan odam kerak, agarchi o'zi o'sha amal qila olmasa-da. Bu yahudiylarni Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda zikr qilib, "Hummilit tavrota kamathalil himari yahmilu asfara" degan. Tavrot yuklatilgan zotlar xuddi kitoblar yuklatilgan eshakka o'xshaydi degan. Mana shu oyatni shundoq kesib olishi bugungi kunda hamma o'zi hayotida, oilasida bir islomiy muhit ko'rinmagan, islom borasida o'zining jamiyatda o'rni bo'lmagan odamlar imomlarni haqorat qilish uchun imomlarni kitob yuklatilgan eshak qilib tafsir qilishlikka, tavsiya qilishga harakat qilishyapti. Bu nima? Bu "Atu'minuna bi ba'dil kitob, afatu'minuna bi ba'dil kitobi va takfuruna bi ba'd" oyatining hayotdagi ko'rinishi, ular oyatning bir qismini olib gapirishyapti. Oyatning davomini o'qimayapti ular. Oyatning davomida boshqa gap bor. O'sha yelkasiga kitob yuklangan eshakka o'xshatilgan yahudiylar "Bi'sa mathalul qawmil ladina kazzabu bi ayatillah" bor. Allohning oyatlarini yolg'on degan qavmning misoli bu degan. Allohning oyatini bu yolg'on bu desa, o'sha uni bilib turib ustiga yuklatilgan kitob yuklatilgan eshakka tafsir misol qilinadi. Qaysi imom oyatlarni yolg'on deydi? Bir gapni gapirmaslik uni yolg'on deyishlik hisoblanmaydi. E'tibor beryapsizmi? Ulamolarimizga nisbatan bunday taktikani qo'llayotganlar o'ta sharafsiz odamlar. O'tayam sharafsiz odamlar, o'tayam. Oyatning bir qismini olib olishadi, mana shu falonchi mana shu kitob yuklatilgan eshak deydi. Bu aynan o'sha shariat nuqtai nazaridan oyati karima nozil bo'lishiga sabab bo'lgan munofiqlarning ishi. Buni jiddiyatiga e'tibor qaratishimiz kerak, birodarlar. Bunga ta'sirlanayotgan, buning gapiga bunaqangi makkor, xoin odamlarning gaplariga biroz moyil bo'layotganlar bir ko'zini ochish kerak. Munofiqning gapiga moyil bo'lyapti. Buna nima foydasi bor? Bu gapni gapirishdan kim foyda ko'radi? Faqat munofiqlar foyda ko'radi. Chunki munofiqlarning hayotda e'tibori yo'q. Munofiq qachon munofiq bo'ladi? O'zi bir maqom topolmayapti, xalq uni e'tiborga olmayapti, xalqni ichida bir obro', mansab, maqomi yo'q.
aytsa aytgan gapining quvvati yo'q. Qarasa atrofda gapi quvvati bor odamlar bunga xalaqit qilyapti. Nima qiladi? Ularni eshakka o'xshatib, haqorat qilib, turli yo'l bilan obro'sini tushirishga harakat qiladi. Bu o'yin bu. Ba'zilar aytayapti menga, shaxslar haqida ko'p gapiryapsiz. Nimaga deydi? Chunki dinni buzadigan shaxslar bo'ladi. Ularni oshkor qilishlik, ularni ogoh qilishlik islom ummatining faoliyatidan. Xuddi shu savolni Buxoriyga berishgan. Imom Buxoriyga, men Imom Buxoriyning maqomidagi odamman degan gap kelib chiqmaydi bundan. Xuddi Imom Buxoriyga berilgan savol menga berilgan bo'lyapti. Men Imom Buxoriy maqomidagi odam emasman, Imom Buxoriy tug'ilmaydi bundan buyog'ida. Ya'ni Imom Buxoriy qilgan ishni qilishga ehtiyoj yo'q endi. Lekin maslak yo'nalishi bir xil bo'lgan odamlarga bir xil savol keladi. Imom Buxoriyga aytishgan, yozgan kitobingiz g'iybatga to'lib ketibdi deyishgan. Tarixul Kabir degan kitoblarini o'qiganmisiz Imom Buxoriyni? Oching. Bu kazzob, bu gapi olinmaydi, ishonchsiz odam bu, nomini aytib, falonchi bu, ishonchsiz bu, gapi olinmaydi buni. Bu yolg'onchi odam bu. Bu fosiq edi. Bu qarigan paytda kallasi aynib qolgan, ya'ni hadislarni aralashtirib yuborardi. Mana bu shiya edi, mana bu xavorij edi. Mana bu xotinboz ediga o'xshagan turli xil gaplarni tarixil kabrda bor. Nima uchun bunaqangi gaplarni gapirgansa, dinning muhofazasi uchun. Dinni himoya qilish uchun gapirgan. Imom Buxoriyga qilgan ta'nalarga aytganlarki, payg'ambar alayhi sallallohu alayhi vasallam ham aytganlar, palonchi qavmning naqadar yomon odami deganlar. Odamlarning yomonligidan, ummatga ta'siridan ogohlantirish uchun odamlarning kimligini aytib qo'yish kerak. Faras qiling, uyingizni eshigini tagiga bitta odam kelib o'tiribdi-da, sizni oshnangiz, salom alaykum qilib turibdi siz bilan. Ayolingiz bor, qizingiz bor, eshikka chiqib kirdi bo'lganda kamerada rasmga olib turibdi. Nomahram bir erkak rasmlarga olib o'tiribdi, eshigingiz tagida poylab o'tiribdi. Nima uchun buni qilyapsan desa, ertaga bu odam menga g'ing desa, Facebookga xotinning rasmini qo'yib yuboraman. Shuning uchun 3 kun o'tirdim shu eshigining tagida deyapdi. Mana shu odamdan ogohlantirmaslik xiyonat emasmi? Buni bilib turib, ko'rib turib, voy, sen bilan salom alik qilib yuribdi shu. Juda maqtayapsan shuni. Shuni atrofida aylanib yuribsan. Borganda ko'rishyapsan shu odam bilan, uyinga taklif qilyapsan. Shu odamdan ogohlantirib qo'ymaslik xiyonat emasmi? Masalan, men buni xiyonat deb bilaman, bilib turib ogohlantirmaslikni. O'sha Qo'qondagi erkin shunaqa bola. Atrofidagi borgan yaqin tanishlarining uyiga borib, tuppa-tuzuk yaxshi insonlarning uyini eshigini tagida moshtasini oldida turib olib, ayollarini rasmga olib, g'ing desang Facebookga qo'yib yuboraman deydigan darajada sharafsiz odam. Hozir bunaqa qaynab 24 soat faqat men bilan mashg'ul bo'lib qolganligining sababi ham shu. Bunaqangi yuzlarni sharmanda, sharafsiz odamlarning kimligini ochib tashaganligimiz uchun bizga hujum bo'lyapti. Hamma bilan kelishib ketaveradigan odam bo'lganimizda edi, bizga qizig'i bormi shularni? Hamma bilan kelishaveradigan muloyim, yaxshi odam bo'lsa edi, juda qoyillatardik odamlarga yaxshi ko'rinishlikni. Yo, bizni yaxshi odamlar do'stlik uchun kifoya bizga. Bunday sharafsiz, bunday payt poylaydigan, fursatchilik qiladigan odamlar bizga do'st bo'lish kerak emas. Chunki da'voyimiz ulug', bu da'vo karvonida bunday sharafsizlarning bo'lishligini xohlamaymiz. Shuning uchun bularni rad qilishimiz kerak, aytishimiz kerak. Bular sharafsiz odamlar. Hayotda ham, jamiyatda ham o'rni yo'q odamlar. Islom dinidan gapirishga mutlaqo haqqi yo'q bularni deyishimiz kerak. Mana shu narsalarga biz e'tibor qaratishimiz kerak. Har bir mavzuda bitta mavzuga kelyapsiz deydi ba'zilar. Ha, chunki mavzu dolzarb. Har bir mavzuda mavzuning dolzarbligiga urg'u berishimiz kerak. Chunki mavzuning dolzarbligi urg'uda tursa, odamlar fikrlab tursa, ha, mana bu mavzuda ham bularning zarari bor ekan-ku degan tushunchaga keladi. Bu fikriy jarayon. O'sha fikriy jarayonlarga biz e'tibor qaratishimiz kerak. Bu nomahramlar bilan so'rashishlik haqida mavzu o'zi, nomahramlar bilan so'rashishlik haqida
aytyapmiz ilmiy asosini, shariat nuqtai nazaridan mana shu qoida bor, mumkin emas, joiz emas deyapmiz. Lekin mana ko'rdinglarmi, bu shunaqa deyapti, falon shayx ko'rdinglar bilan falonchi bilan so'rashibdi deb uning qilgan gunohini ommalashtirib, shu sharafsiz odamlarning ishi bilan bu ilmiy asosni, obro'sini tushirishga harakat qiladiganlar bo'ladi. O'shandan ogohlantiryapman, birodarim. Nima qilayotganimni ongli ravishda bilaman. Bir gapni gapirib, ha deb bir joy kelyapti degan u odamlarni zeriktirish maqsadim yo'q mening ham. Lekin mingta troll bo'lgan sharafsizlarga ochiq yuz bilan gaplashyapman. Oldimda yurgan ko'pi, yaxshi odamlar bilaman ularni. Menda hozir ba'zi shunaqa apparatlar bor, ya'ni shunaqa imkoniyatlarim bor, kim qaysi troll profil bilan oldimda tirjayib yurganligini bilaman. Alloh subhanahu va taoloning madadi bu, bilyapmiz, ba'zi texnikalar bilan bugungi kunda yetib boryapti shu narsalarga. Dushmanlarning qalbiga qo'rquv solib qo'yay. To'ppa tuzuk yonimizda yurishadi. U profillari kristal profil. Odamlarga axloqli ko'rinishlari kerak, chiroyli ko'rinishlari kerak. Lekin ichlaridagi hasad, yiring, adovat, bunaqa narsalarni ildar deb olib, shayx maqsud deb olib, boshqa profilni ochib olib, undan boshlashadi. To'xtamay, og'izni jilovi yo'q, xohlagancha haqorat qilishadi. Mana shu munofiqlik alomati emasmi, birodarim? Shu munofiqlik alomati emasmi? Yuzma yuz gaplashganingizda sizlashadi, akajon, akajon deyishadi. Yuzma yuzda hech qanday bir muammo yo'q, lekin nomini shundoq o'zgartirib olib, Tolha Ubaydulloh qo'yib olib, og'zidan kelgan narsani chiqaraveradi, sasitaveradi. Kim bilmaysiz. Shuning uchun islom shar'iy nuqtai nazaridan bularni din dushmani deyiladi. Din dushmani. Ibn Sirin aytgan: "Unzuru amman ta'khuduna dinakum." Dindan gapirayotgan odamning kimligiga qaranglar. Bo'lsin, hayotda o'rni bo'lsin. Men ilm haqida gapiryapman. Nomahram bilan so'rashi bo'lmaydi deyapman. Bu ilm bu. Bu gapimga javob beraman. Dalil bo'lsa, dalil olib kelib beraman. Lekin kimdir bir ishni qilib qo'ygan bo'lsa, uning qilgan ishiga, hatto o'zimni ham yoki boshqa bir yonimdagi odamning ham qilgan ishiga javobgar emasman. Uning hisobini Alloh qiladi. Mana shu umumiy ma'nodagi tushuncha, bunga e'tibor qaratib borishimiz kerak, birodarlarim. Xo'p, Yaqub Xo'ja Bahriddinov degan birodarimiz aytibdilarki: "Assalomu alaykum, men Bahriddinov Yaqub Xo'ja Namangan shahridan. Ustoz, savolim shuki, do'stlarning ichida o'tirganda yomon gap bo'lsa, shunda bir kishi unaqa demanglar, yomon gap gapirmanglar desa, ular aytadiki, voy bu qorini yoqib opsanmi deydi. Shunda nima qilish kerak? Ko'p holat shunaqa bo'lyapti. Oldindan rahmat" debdilar. Mana shu ham ijtimoiy ong sifatida tarqatilayotgan gap. Ijtimoiy ong sifatida tarqatilayotgan, odamlarga bir oz ta'siri bor gaplardan. Ya'ni odamlar ta'sirlanyapti. Bir kishiga nasihat qilsangiz, nasihat shariat nuqtai nazaridan. Inna dina nasiha. Din nasihatdir degan ma'noda nasihat, samimiy bir tavsiya bersangiz, nasihatni yoqib olsammi deydi. Yaxshi gumonni yoqib olsammi deyishyapti ba'zilar. Yoki shukroniylar deydi, sabroniylar deydi.
Xullas, qorilikni yoqib olsammi, so'pi bo'lib qolsammi degan gaplar bu islom axloqiga tegishli gaplar emas. Bir majlisda noto'g'ri g'iybat gap bo'layotgan bo'lsa, undan qaytarish faqat qorilarning ishi emas. Faqat bu nasihatgo'ylarning, shukroniy degan odamlarning ishi emas. Yomonlikdan qaytarish har bir mu'minning ishi. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Fa illam yastati' fa bi lisanihi, fa illam yastati' fa bi qalbihi. Wa zalika ad'aful iman, aw kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kim bir munkarni ko'rsa, kim musulmon haqida ketyapti. Kim bir munkar ishni ko'rsa, uni qo'li bilan qaytarsin. Unga qodir bo'lmasa, tili bilan qaytarsin. Unga qodir bo'lmasa, qalbi bilan inkor qilsin shuni. Lekin qalbi bilan inkor qilishligi bu ad'aful iymon, iymonning zaifligidan. Endi buni yaxshi ko'rib qilish, bunga nasihat qilgan odamlarni ustidan kulish, bu odamlar iymonlarini bir taftish qilib qo'yishlari kerak o'zlari. O'zlarining vijdonlariga bir qarab qo'yishlari kerak. Yakka qolgan paytlarida men kimman deb savol berish kerak o'zlariga. Katta-katta maqolalarni yozishdi shukroniylar deb. Shukr kalimasi, shakur kalimasi sifat Alloh subhanahu va taoloning sifati. Alloh subhanahu va taolo bandaning ozgina qilgan amaliga ham shukr qiladigan zot. 80 yil umr mushrik bo'lib o'tgan odam umrining oxirida Allohni tanisa, Alloh taolo 80 yillik umrini kechirib olishi mumkin. Shukr qiladi bir daqiqalik tavbasini. Qabul qiladi Alloh taolo. Biz kimmiz? Shukr payg'ambarlarning sifati. Qur'oni Karimda hech bitta joyda shukrning salbiy sifat haqida gap kelmagan, hech bitta joyda. Hech bitta joyda bunaqa salbiy gap kelmagan. Bu salbiy gap o'sha o'zining mavzulari ichida g'ibatini yoki inkorini, isyonini, hayotdan noroziligini qonuniylashtirish, legallashtirishlik uchun atrofdan odamlarga "voy shukr qil" degan odamlarning gapini olmaslik uchun bu gaplarni to'qib chiqarayotganlar bor. O'shunaqa majlisda o'tirib qolgan birodarlarimiz, o'shunaqa qorini yoqib olsammi, yaxshi gumonni yoqib olsammi degan odamlarga samimiy, to'g'ri ma'noda tushuntirish kerak. Bu islomning shiorlaridan, islom obro'sini ko'targan gaplarni bunday hazil qilish to'g'ri emas ekanligini tushuntirish kerak. Yaxshi ma'noda ularga harakat qilib buning asl mohiyatini ochib berishga urinish kerak. O'sha majlisda buning asl mohiyatiga e'tibor qaratmaydigan g'iybat, bo'xton, tuhmat davomida davom etadigan majlis bo'lsa, qo'li tili bilan qaytara olmaganligi uchun u majlisni tark qilish kerak. G'iybatchilar bilan birga bo'lishlik, ularga indamaslik g'iybatchilar, tuhmatchilar safidan qilib qo'yadi. Undan ehtiyot bo'lish kerak, bundan saqlanish kerak. Va bu nasihat hammamizga o'zimiz eplolmay, qilolmagan taqdirimizda ham bu sifatlarni yomon ko'rishlikka haqqimiz yo'q. O'zimiz qilolmagan va buni o'zimiz yomon ko'rgan taqdirimizda ham naudzubillah aslida boshqalarga yomon ko'rsatishga mutlaqo haqqimiz yo'q. Shukr sabr masalasi bu juda ham muhim masalalardan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qabr oldidan o'tib tursalar, bir xotin dod voy qilib yig'layapti qabr ustida. Unga qarab isbiri dedilar, sabr qil dedilar. Deganda u payg'ambar alayhissalomga qaradi, tanimadi Rasulullohni. Oddiy odam deb o'yladi. Aytdiki, bu musibat senga yetmaganda dedi. Boshinga tushmagani uchun maslahat nasihat qilaverasan-da dedi. Shunda payg'ambar alayhissalom indamay ketdilar. Odamlar keyin haligi kampiriga "sen tanidingmi kimligini bu zotni?" "Yo'q, payg'ambar alayhissalotu vassalomga shunaqa deding" deganda u odam, xotin
yugurib keldi payg'ambar alayhissalotu vassalomning oldilariga. Allohni rasuli, sizni tanimay qopman, uzr, noto'g'ri qo'pol gapiribman deganda rasululloh aytdilarki, as-sabru inda sadmatil ula dedilar. Sabr birinchi zarbada bilinadi dedilar. Dodvoy qilib, qiychuv qilib, iloji yo'qligidan jim bo'lib qolgan odam sabrli odam deyilmaydi. O'sha musibat kelgan paytida, boshimizga kelgan qattiq kunlarda biz haqiqiy sabr qiluvchi sobirinlardan bo'lishligimizda sabrning ajrini umid qilsak bo'ladi. Dodvoy qilib, isyon qilib, sabr qiladiganlarni masxara qilgan odamlarni endi kimligini shu ma'nodan keltirib chiqarib olaverasiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni go'zal, chiroyli axloqlarga ergashadigan musulmonlardan bo'lishimizni nasib qilsin. Endi jonli muloqotimizdagi birodarlarimiz savollariga ham to'xtasak bo'ladi. Vaqtimiz bor inshaalloh. Odatda bizning sahifamizda shunaqa tayyor turishadi trolling qilish uchun. Bu ularning e'tirofi aslida. E'tirof qilmagan odamni sahifasida nima qiladi? Bunda o'ylangda. E'tirof bularning e'tirofi, xavotiri bor. Bular sig'inayotgan butni sindirib qo'yayotganligimiz uchun bizdan xavotir qilishyapti. Butlarini, ya'ni ma'naviy butlarini himoyasi uchun to'rttalab, beshtalab profil ochib olishib, bu yoqda o'sha profilda kelib trolling qilishadi. O'zlarining sahifasiga borib, mana domlanglar sizlarni, manaqa dedi, manaqa dedi deb o'tirishadi. Battar bo'linglar. Bu ham bizni bir g'alabamizni ko'rinishi inshaalloh. Xo'p, eng ojiz banda degan birodarimiz, aqldan ozishda jinlarning ta'siri qay darajada bo'ladi? Bir majnun menga psixiatriyada Qur'on tilovat qilib berdi. Hamma narsani unutgan, lekin kalom yodida qolgan. Buni qanday izohlash mumkin debdilar. Aqldan ozish fiqhi istilohda ko'pincha tug'ma bo'ladi deydi ulamolar. Tug'ma bo'ladi, birinchi etapi bu. Va u ayb asli deb sanaladi. Bu nima degani? Masalan, ilgari paytda quldorlik bo'lgan, qul sotilgan. Qulni aybini bilmaydi sotayotgan odam. Qulni aybi jinni ekan. Lekin jinniligini sotayotganda bilmagan. 60 yil o'tdi, 60 yildan keyin qulning jinniligi zohir bo'ldi. Nima qiladi desa, jinnilik 60 yildan keyin ham qo'zg'ashi mumkin. Bu ayb hisoblanadi. Buni aybi bo'yicha qaytarsa bo'ladi deydi. Ya'ni hali xiyorul ayb degan masala bor fiqhda. Aybning muddati. Ba'zi masala, ba'zi sotilgan narsaning aybini 3 kunda bilishingiz mumkin, ba'zini 10 kunda, ba'zini 5 kunda bilishingiz mumkin. O'sha insonning aybi jinnilik ayb bo'ladigan bo'lsa, bu 10 yil, 15, 20 yilda ham bilish mumkin. O'sha 20 yil 30 yildan keyin jinnilik zohir bo'lsa, o'sha ayb bilan qulni qaytarsa bo'ladi deydi. Mana shunda jinnilikni ta'rifi keltirilgan. Jinnilik bu ruhiy xastalik. Moddiy tomondan ham bo'lishi mumkin, ba'zi yetishmovchiliklar sababli bo'lishi mumkin, lekin bu ruhiy tushkunlikdan sodir bo'ladi. Jinlarning vasvasa ham bo'lishi mumkin. O'zi jinni degani jinni. Jin tekkan degan ma'nosi ham bor o'zi. O'shanga nisbat beriladi. Jinlik ma'nosi bor. Lekin o'sha davosi bormi? Ba'zi ulamolar yo'q deydi. Jinnilik haliga aytganimizdek 60 yil, 70 yildan keyin qayta qo'zg'ashi ham mumkin. Lekin tug'ma bo'lmasa, ruhiy xastalik, ruhiy tushkunlik oqibatida oriz bo'lgan bo'lsa, buning davosi Qur'oni Karim. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ogoh bo'ling, qalblar Allohning zikri bilan xotirjam bo'ladi. Oyati Karimada Alloh taolo bu muolajani ko'rsatyapti. Qur'on o'qib yurgan,
qori odamlarning deyarli hech bittasi aqlan qarigan paytida ham hushidan ketmaydi. Aqli hushi joyida turadi. 100 dan oshgan mana Abdulaziz qorlarda bo'lardilar. 100 dan oshganlar kirib gaplashsangiz tetik. Fikrlar tiniq. Nimaga kunlik qiroati bor, kunlik Qur'oni bor. Qur'onga doim murojaati bor odamning aqli tiniq bo'ladi. Fikrlari teran bo'ladi. Qorilar o'shaning uchun bir paysa oldinda turadi. Qori odamlar bilan gaplashib ko'ring, yaxshi ilm o'qigan qorilar bo'lsa, ilmga ya'ni muhabbati bor, Qur'oniga muhabbati bor yigitlar bilan gaplashib ko'ring, ajoyib fikrli, toza insonlar bo'ladi. Nimaga? Qur'onning ta'siri bor. O'sha bulg'onch fikrlar ko'pincha Qur'ondan uzoq odamlardan kelib chiqadi. O'zi Qur'on o'qishni bilmaydi, lekin hamma yo'ni bulg'onch qilib yuradi. Fikriy ma'noda toza, aqliy ma'noda haqiqiy yetuk insonlar Qur'oni bilan yetuk bo'lgan. Tarixda o'tgan ulamolarimizdan hammasini sanang, barchasida Qur'oni bor. Qur'oni bor. Imom Buxoriyning qori ekanligida shubha yo'q. Imom Abu Hanifaning qori ekanliklarida shubha yo'q. Qori bo'lmasa bular bu darajaga yetmaydi. Ularni qo'ying, Alisher Navoiy qori bo'lgan, Amir Temur qori bo'lgan. Bizning allomalarimizning deyarli barchalarida Qur'oni bo'lgan. Qur'on ularda oddiy yodlanish kerak bo'lgan, zaruriy ilmlardan bo'lgan. Endi o'sha Qur'on tilovatini qilib yurish, kunlik vazifalarida Qur'onga bo'lgan nasibani ajratib qo'yishlik insonning o'sha orizi, ruhiy zaifligiga quvvat beradi. Tug'ma bo'lsa, buni tug'masining ilojini topgani yo'q hali. Tug'ma majnunlikning iloji yo'q. Alloh taolo ularga bu dunyodagi maqomi shu bularni qiyomatda lekin bilmaymiz. Ularning maqomi bizdan ancha baland bo'lishi mumkin. Bir ayol bo'lardi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga kelib yig'lagan. U ayol tutqonoq edi. Bir jinnisi tutib qolsa, ko'cha ko'yda og'zidan ko'piga kelib, avratlari ochilib, juda bir yomon ahvolda tushib qolardi. Shu kelib Ey Allohning rasuli, haqqimga duo qiling, bu kasalim tuzalsin dedi. Shunda payg'ambar alayhi salatu vasallam aytdilarki, duo qilsam tuzalasan, lekin sabr qilsang jannatga kirasan dedilar. Shunda haligi ayol aytdiki, Ey Allohning rasuli, sabr qilaman. Hech yo'q duo qiling, shu tutqonog'im tutgan paytda avratlarim ochilib ketmasin dedi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam duo qildilar. U ayolning tutqonog'i tutardi-yu, avratlari ochilmasdi keyin. Mana shu biz bilmaymiz dunyoda uning holatiga qarab, u xudo uribdi buni deyishlikdan u ehtiyot bo'lishimiz kerak, qo'rqishimiz kerak. Bilmaymiz uning maqomi qiyomat kuni ancha baland bo'lishi mumkin. Alloh subhanahu va taolo uning dunyoda holatini bizga sizga o'rnak qilib qo'ydi xolos. Qiyomatda maqom ma'nosida uning maqomini ancha baland qilib qo'ysa biz bilmaymiz uni. Shuning uchun bu tug'ma bo'ladigan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolodan ularni ko'rganda ibrat ma'nosida ibratlanishimiz kerak, uning Allohni yaratgan bandasidan va ularni kamsitmasligimiz kerak. Lekin orizi bo'lsa, ruhiy tushkunlik, ruhiy cho'kinma bo'lsa, buni davolashga harakat qilish kerak. Bugungi kundagi tibbiy ma'nodagi davolardan tashqari, Qur'oni Karimga tilovatiga, eshitishlikka, istimosiga harakat qilishimiz kerak. Shu bilan yaxshilikka erishamiz inshaalloh. Muhammad Tohir degan profildan birodarimiz, juma xutbasimi bu debdilar, yo'q, juma xutbani o'qib bo'ldik. Soqolingiz qani shayx debdilar.
soqolim sizga ko'rinmayotgan bo'lishi mumkin. O'zlarida yuz qani degan javob bersak xafa bo'lishadi. Bir paytlar soqol qo'ygan birodarlarimizni o'sha bundan 15-20 yil oldin birodarlarimizni olib kirib majburan sartaroshxonalarda soqollarini olishgan. Xuddi shu Muhammad Tohir birodarimizga o'xshagan musulmonlarni kalaka qilib, ularni iloji boricha shu kamsitib, "Ha, qalay, soqol qo'yganingga ahvoling mana" deb kalaka qilib yuradigan bir odam G'iyosiddin Qori degan birodarimiz bor. Shu kishi soqollarini olgan ekanlar, ya'ni kaltaytirganlar. O'sha kishini ko'rib, "Ha, soqol qani, okaginam?" dedi. U ham o'zini musulmon deydigan, ya'ni din g'amidaman degan odam qorakani imomni pastga urish uchun savol beryapti. "Ha, soqol qani?" deyapti ko'pchilik ichida. Deganda G'iyosiddin aytgan edi. Hozir birodarlarning juda ko'plarini soqollarini qirib musibatga solishyapti. Birodarlarning musibatlarini o'zimda his qilib ko'rish uchun men ham soqolni oldim. Nima edi dedi. Muhammad Tohir nima edi? Hop. Xirdaj Virtuki. Bu kim bo'ldi ekan bu? Xristian desam, xristianlarda bunaqa nom qo'yilmaydi. Butparastlar bo'lishi mumkin bu ism. Butparastlarning ismi bo'lishi mumkin. Xitoy yoki Koreyslarda shunga bo'lishi mumkin. Xirdaj Virtuki. Butparastlar nomini qo'yib yubdilar xullas. Endi bularga bo'laveradi, fatvosi bor bularni, trollarga fatvo bor. Sud nima bo'ldi abror ishga deyapti. Sudda biz yutdik, musulmonlar yutdi. Hijobga ruxsat yo'q deyishdi. Yana shu hijob o'rab shu harakatda qilib yurgan musulmonlarimizga ajr ko'paydi. Xullas endi alamzadalikdan bunaqa qiynalib o'tirib yurmang, butparas, troll, xirdaj, virtuki. Birodar deya olmaymiz, chunki nomingizdan o'sha butparasga o'xshayapsiz. Xullas biz hali ham yutyapmiz. Endi qiynalmasdan dori-pori ichib o'zingizni o'ldirib yuboravering. Dunyoda siz Xudoni tanimasangiz, Allohga ibodat ma'nosini bilmasangiz, sizni yashashingizdan o'zingizga nima foyda? Shunaqa alam qilib yuradimi? Ha deb musulmonlar yutaveradimi? Musulmonlar sutni yutqizsa ham yutaverar ekan, yutsa ham yutaverar ekan deb uyquyiz qochib kechasi bilan shu jizg'anak bo'lib yurasizmi? Xirdaj Virtuki. Oyog'ingizga bir 10 kilolik toshni bog'langda, daryoga tashlab yuboring o'zingiz. Qutulasiz, alamdan qutulasiz. Yana bu majoziy ma'noda o'limga fato berdi degan ma'noni chiqarmanglar. Xirdaj Virtukiga aytyapmiz biz butparastlarga. Dilmurod Pulatov degan birodarimiz. Assalomu alaykum qora aka, bir masalani yechimida yordam bering. Masala shundan iboratki, masjidda jamoat namozidan keyin jamoat hosil bo'lsa, o'zidan imom tanlab, yana jamoat bo'lib namoz o'qiydimi yoki tarqoq o'qiydimi? Iltimos javob bersangiz. Oldindan rahmat debdilar. Umumiy ma'noda buning javobini bergan edik. Mazhablarda biroz farq bor. Hanbali mazhabida ikkinchi jamoat joiz emas. Birinchi jamoat vojib hisoblanadi ularda.
vojibligiga bir qancha hadislar dalillarni keltirishadi. Ikkinchi jamoatga ulgurmagan odam alohida o'qiydi. Masjidda ya'ni. Chunki bitta masjidda ikkita jamoat bo'lishligi musulmonlarning tafriqasiga sabab bo'ladi. Ko'p sabablar bor, bitta sabablardan biri shu. Birinchi jamoatning obro'si, birinchi jamoatning e'tiboriga soya solinadi. Ikkinchi jamoat bilan o'qib qolamiz degan tushuncha. Va ikkinchi jamoatdagi tanlangan imomning ishonchi bo'lmaydi. Qo'pol qilayotganda troll bo'ladi, bilmaysiz kimga iqtido qilayotganingizni. Ya'ni bilmaysiz tajvidi bormi, agar maxfiy namoz bo'ladigan bo'lsa, uning qanaqa qiroatdan xabari bor, bilmaysiz. O'qigan namozingizda shubha bo'lib qoladi. Lekin birinchi jamoatda imom aniq tayinlangan, qiroati bor. Bu men mutlaqan aytayapman. Hozir shu gapni o'zidan ilib olib, falon imomning qiroati yaxshi emas-ku deb boshlash shart emas. Aqli raso, qalbi salim odamlarga xitob qilyapman. Birinchi jamoatga berilgan va'da keyingi jamoatga berilmaydi. Chunki birinchi jamoatdagi o'sha 25 ba'zi rivoyatda 28 baravar, 27 baravar ajr birinchi jamoatga berilgan. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu o'zlari bilan bir ikkita shogirdlari bilan kelsalar masjidga, kirsalar jamoat o'qib o'pti, salom berib. O'qib bo'lganda o'zlari bilan kelgan jamoatga aytdilar, ketdik dedilar. Masjidda emas, uylariga borib, ular bilan jamoatni uylarda o'qidilar degan rivoyat bor. O'sha ikkinchi jamoatni masjidda qilmaslikka dalillardan biri. Hanafilarda bitta mihrobda ikkita jamoat qilish makruh deydi. Muxtasara va qoyada alohida bor. Bitta mihrobda ikkita jamoat qilishlik makruh, karih qilingan yaxshi ishlardan emas. Shuni e'tiborga olib ulamolar aytadiki, o'sha mihrobda masu boshqa xonaqoga o'tib olib o'qisa bo'ladi, deydi bu yengil olganlar. Lekin afzali alohida o'qigan afzal. O'qisa namozi namoz bo'laveradi ba'zan. O'qib qo'yishadi, misol uchun namozi namoz emas degan gap yo'q. Lekin bir masjidda bir jamoat namoz o'qib turgan bo'lsa, shunaqa vaziyatlar ham bo'ldi-da. Imom namozni o'qib bo'lgan, ikkinchi jamoat kelib turib namozni boshlagan. Uchinchi jamoat keladi-da, uning yoniga yangi imom bilan yana bitta jamoat qiladi. Mana bu endi joiz emas. Bularning namozi namoz bo'lmaydi. Chunki jamoat turibdi. Jamoatga iqtido qilish kerak edi. Agar jamoat joiz deydigan gapni oladigan bo'lsak, bitta masjidda bir vaqtning o'zida ikkita jamoat namoz o'qishligi to'g'ri emas, joiz emas. Ixtilof bor, ba'zi ulamolar bo'ladi deyishi mumkin, namozning o'rni o'tadi deyishi mumkin, lekin buni ehtiyot tarafini olgan ma'qul. Ikkinchi jamoatni joiz emas deydi ulamolarimizning e'tiborli qavullarida bor shu gap. O'shaning uchun iloji boricha birinchi jamoatga harakat qilish kerak. Bunga o'xshagan fatvolarda odamlarni birinchi jamoatga targ'ib qilishlik maqsadi birinchi planda turish kerak. Birinchi jamoatga ergashish kerak. O'sha 27 daraja baravar darajadagi ajr birinchi jamoatda, ikkinchi jamoat u yolg'iz o'qidi nimayu, 2-4 ta jamoat bo'lib o'qidi, uni ahamiyati yo'q. Yolg'iz o'qigan afzalroq, chunki ikkinchi jamoat birinchi jamoatga nisbatan obro'sizlik, e'tiborsizlik, hurmatsizlik hisoblanadi. O'sha tomonlarga e'tibor qaratish kerak. Ustozlarimiz holatga qarab bu qissa o'qisa bo'laveradi deganlari ham bor. Men ustozlarimizning gaplarini ustidan gap gapirmayman. Masalan, zikr ahlidan so'rangda Hazrat Sheyx rahimahullohdan so'ralsa, jamoat namoz bo'laveradi, lekin makruh degan javoblarni berganlar. Bo'lavurishligi haqidagi gaplarni gapirgan bo'lishlari mumkin. U gaplar kelsa, men aytamanki, yo'q, meni gapim emas, hazratni gapiga ergashaveringlar. Chunki ilmda ustozlarning gapiga ergashish kerak deyman. Lekin umumiy ma'noda fiqhiy muomalalarda jamiyatda bo'lib turgan vaziyatda birinchi jamoatning obro'siga e'tibor qaratishimiz kerak. Imom o'shanga tayinlanadi. Innama ju'ilal imamu liyutimma bihi degan hadis bor. Imom Buxoriyda Abdulloh ibn Umardan, yo'q, Abdulloh ibn Abbosdan bo'lsa kerak. Ravilarda adashib chiqqan bo'lsam bilmadim. Imom qilishdan maqsad namozimizni o'qib berish. Bizning namozimizni o'qib berish uchun imom tayin qilinadi. O'sha imomga ergashishimiz kerak. Bu endi orqadagi odamlar qiroatni, Fotihani o'qimasligiga dalil deydi Hanafilar shu hadisni.
imom o'qigani o'qigan deyiladi. Lekin shundan keltirib chiqib, o'sha imomni saylanishlikdan ko'zlangan maqsad ajr, mukofot, katta-katta, ya'ni jamoaga beriladigan ajrning asosiy lokomotivi, ya'ni tortadigan zot imomda. Keyingi imomlarni bilmaymiz biz. Keyin kelgan odamlarimizdan ahli ilman bo'lishi mumkindir, lekin shunda ba'zilar kategoriya qilishadi. Keyingi jamoatda ahli ilm bo'lsa, aniq bo'lsa, u keyin o'sha alohida xonaqoga o'tib o'qisa bo'ladi degan gaplarni gapirganlar ham bor. Ba'zan jamoat bo'lib o'qiyotganini ko'rib qolsangiz, o'sha yaxshi gumonda shuna deb ketaverasiz. Lekin bilmasangiz, u kim u? Kim o'qiyapti? Jahriy namoz bo'lsa-ku, qiroatidan biroz bilgan, farqlagan odam ajratib oladi. Maxfiy bo'lsa, ketdi-da namozingizda nima o'qidi, u qaysi surani o'qidi, tajvidi bormidi, yo'qmidi bilmaysiz-da. Ba'zan shunaqaki, paypoqqa maxs tortib ham imomga o'tib ketadigan odamlar bor keyingi jamoatda. Muhalanki jumhurning nazdida bugungi kunning paypoqlariga tortilgan maxsi masx, masxga o'tmay, tahoratga o'tmaydi. Buning bahsini qilganmiz. Xohlaganlar o'sha javrobga maxs tortadimi, paypoqqami degan matnni qidirib izlab ko'rishsa, o'sha yerda bor. Mana shunaqangi tomonlari, jihatlari bor. Shuning uchun birinchi jamoatga haris bo'lish kerak, intilish kerak. Ikkinchi jamoat qilmagan afzal. Nizomiddin Ro'zibekov degan birodarimiz. Qora aka, Mulk surasini o'qib bo'lgandan so'ng Allohu robbuna va huva robbul alamin aytish sunnatmi, ichida aytish kerakmi yoki oshkoramı debdilar. Qur'oni Karimni ma'nolariga ko'ra payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan ba'zi rivoyatlar kelgan, ma'nosiga ko'ra javob berib qo'yishlik. Masalan, jahannam haqidagi oyatlar o'qilganda Allohdan jahannamning panohini so'rayman, jahannamdan Allohning panohini so'rayman deyish. Jannat vasflari kelsa Qur'oni Karimda jannatni so'rayman Alloh taolodan deyish. Osmonlardan yomg'irlarni endi kim yog'diradi desa Allohu robbuna va huva robbul alamin deyish. Alloh bizni parvardigorimizdir, u butun olamlarning robbidir, yomg'irni o'sha zot yog'diradi degan ma'nolarga ifoda qilish. Alaysa bidalika alaysa zalika qodirun ala ay yuhiyal mauta qalu bala. Bunga o'xshagan bir qancha oyatlarda shunga o'xshagan sunnatlar bor. Bu bir ma'noda payg'ambar alayhi salatu vasallamdan ba'zi o'rinlarda bor rivoyat bor, bir ma'noda tajriba ham bor. Misrlik mashhur allomalardan Alloh rahmat qilsin, Sha'roviy rahimahullohni tafsir borasidagi chuqur farosatlari, chuqur bilimlarining sababini so'rashgan. Siz bu tafsir ilmlarini bu darajada chuqur, bu darajada keng ma'noda o'zlashtirishingizga nima sabab bo'lgan deb savol berishgan. Imom Sharobiyni tafsirlarini ko'rsangiz, qo'llarida bir dona Qur'on turadi. Qo'llarida bir dona Qur'on turadi xolos. Boshqa tafsiri yo'q. Bitta oyatni o'qiganda bu oyatning tafsirida xuddi shu oyatga o'xshagan falon joyda falon oyat kelgan, piston joyda piston oyat kelgan. Jargon bilan gapirganda taqqillab tashaydilar. Tafsiriga juda ham mohir odamlar. Bu darajada mahorat qattan kelgan sizga deyishganda aytgan ekanlarki, Qur'onni 3 marta xatm qilganman men, 3 xil uslubda. Birinchisida qayerda Alloh jalla va aloning sifatlari kelgan bo'lsa, hu zamir bilan keladimi, Alloh ismi jalolaning o'zi keladimi, Rahmon sifati, kalom sifati keladimi, har bittasida Alloh jalla jalaluhuni sifatlarini zikr qilib, uning haqqiga duo, ya'ni undan duo, iltijo, istig'for, iltijo qilib tafsir qilgan, o'qib chiqqanman.
ikkinchisida payg'ambar alayhissalotu vassalomning qayerda ism sifatlari kelgan bo'lsa, u ishora bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? Albatta orqasidan salovat aytganman. Uchinchisida yana bir ma'no bor edi, hozir eslolmayapman. Topsam bir buni tarjima qilib qo'yarman. Xuddi shunaqa, Qur'oni Karimning ma'nolariga daqiq e'tibor berib, bu ma'noda Alloh subhanahu va taolo nima deyapti, o'shaning natijasini aytib, tafsir qilib o'qishlik orqali mana shu maqomga erishganman degan ekanlar. Buni tajriba qilib ko'rish kerak. Albatta, bu Alloh subhanahu va taolo laduniy ilm berishi mumkin bo'lgan tajribada bor ulamolar hayotda bu tajribani qilgan odamning o'zidan aytgan gaplari. Shunga o'xshagan narsa bu. Mulk surasini oxirida ham Allohu robbuna va robbul alamin yoki va huva robbul alamin deyish Taborak surasining, ya'ni Mulk surasining oxiridagi savolga e'tirof ma'nosida faqat sen olamlarning robbi, Allohim sansan degan ma'nodagi ifoda. Bu joiz qilsa bo'ladi. Qur'on o'qiyotgan odamlarga zohir aytsa ham zarari yo'q. Odamlarga dars ma'nosida ichida aytib qo'ysa ham inshaalloh zarari yo'q, savob bo'ladi. Nizomiddin Ro'zibekov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Bozordan hayvon olib, uni ikki barobar qimmatga nasiyaga sotsa ribo bo'ladimi debdilar. Savdoning naqdi bilan nasiyasining narxida farqi bor. Naqdga sotib olgan 10 ming so'mlik yoki 10 ming dollarga olgan narsangizni, masalan, mashinani deylik, nasiyaga 1 yilga 12 mingga sotishga haqqingiz bor. Inna mina zamani hissatun mina samani degan qoida bor. Albatta zamondan narxning hissasi bor. Bu nima degani? Vaqt nasiyaga berilsa, narx qimmat bo'lishligi joiz degani. Faqat buni aniq belgilab qo'yish kerak. Masalan, 12 oyga sotdingizmi nasiyaga? 13 oyga o'tib ketsa yana 1000 so'm qo'shiladi degan gap ribo, u to'g'ri emas. 12 oymi? 12 oyda qattiq albat bo'lish kerak, ya'ni bat deydi buni. Bizda albatta degani keskin degani o'zi. Keskin bo'lish kerak va shunga ko'ra shartnomani qissa bo'laveradi. Naqdga sotib olgan narsangiz alohida savdo bo'laveradi. Nasiyaga kelishuv asosida qimmat narxga sotsangiz bo'laveradi. Bunda o'sha ribaviy mollar bo'lmaslik kerak. Misol uchun tilloni bunaqa qilib bo'lmaydi. Dollarni bunaqa qilib bo'lmaydi. Ya'ni bunaqa bu ribaviy mollarda, tillo, kumushga oid narsalarda nasiya savdosi joiz emas. Nasiya savdosi joiz bo'lgan hayvon bo'lsin, markab bo'lsin, uy bo'lsin, umuman savdo mollarida bu nasiyaning qimmat sotishligi joiz. Shar'iy nuqtai nazardan bunga taqiq yo'q. Eng ojiz banda degan birodarimiz. BBC O'zbekiston muxbiri, BBC O'zbekiston muxbiri Ismat Istam deb yozibsiz. Ismat Xushevning fikrlarini eshitdik. Ustoz, bu fikrlar haqida nima deysiz debdilar. Ismat Xushev O'zbekiston mustaqilligidagi ilk prezident kadrlaridan birlari bo'lganlar. Men salom aligim yo'q. Yaxshi tanimayman, o'zlari bilan oldi berdi, bordi keldi, unaqa salom aligim yo'q. Lekin u kishini yaxshi taniydigan odamlar bilan u kishining tabiatlari, hayot tarzlari, yurish-turishlari haqlarida ba'zi ma'lumotlarim bor. Jurnalist inson, ba'zi joylarda rahbar sohalarda ishlaganlar, keyin avvalgi komandadan ba'zi bir sabablarga ko'ra chetlatilganlar. Fikriy ma'nolari albatta siyosiy maqsadlar asosida gapiriladigan fikrlar. Men xolis diniy nuqtai nazardan qaraladigan fikr demayman. Naqadar samimiy,
ne kadar o kişinin fikirleri teran ve kabul kılarlı, bu benim bahayım bilen ölçem miydi? Buna etraftaki adamlar, başkalar, siyasetçiler baha verirdi. Lekin benim bilişim bu içi, o kişi öte mertebeli adamlar bilen, devlet miqyasındaki katta katta kadrlar arasında yürgen insanlardan, cüde katta sırlarını, cüde katta hadiselerini bilişedi. Benim bilişimce, bunların aytayotgan gapları da elbette siyasi özlerinin közlegen maksatları bo'ladi. Şu joyda bir narsani aytib ketay, 6-chi qavat degan bir hikoya, qissa chiqardi Jahongir Muhammad degan akamiz. U kishining bu gaplari, bu fikrlari chetda yurgan odamlarga juda qo'l keldi, ya'ni qo'l kelish maza qilishdi, ya'ni. Ularning ichidagi gap, xullas hamma narsa yozildi. Mana o'qib chiqdim uni. Bunda qissa deyilyapti. Qissa ba'zi badiiy obrazlarga, to'qima obrazlarga ega bo'ladi, lekin u joyda aniq konkret odamlarning nomlari, shaxslari ishora qilib ko'rsatib ketilyapti. O'sha haqida ham so'rashdi mendan. Lekin u Jahongir Muhammad akamizni siyosiy maydonda O'zbekiston katta elita, ya'ni qavatda o'rin ololmay qolganlari, ketib qolganliklarining sababi, turli xil unsurlar qissani yozishliklaridagi ya'ni qizil chiziqni belgilab beradi. O'zlarining holatlaridan kelib chiqib yozyaptilar. O'sha vaziyatlar odamga bilinadi, kim yozayotganligiga ham qarab qo'yish kerak. Ya'ni bir odamni ta'riflar ekansiz, 100% qop qora loy qilib ta'riflashlik xolislik emas. 100% oppoq qilib ta'riflash ham xolis bo'lmaydi. Hatto Fir'avnni, Fir'avn zulmning zarbul masala bo'lgan odam halokatga uchrashiga qadar ba'zi sunnatlarga amal qilishligi zikr qilinar ekan. Nimaga halokatga uchramaydi desa, Alloh subhanahu va taoloning shakur sifati bor. Ba'zi yaxshiliklari bor edi, o'sha yaxshiliklar sababli Alloh taolo unga imkon muhlat berardi ekan. Bittasi soqoliga hilol qilar ekan. Sunnat amallardan soqolga hilol qilishlik. Shayton vasvas qilib soqolni chiroyli bo'lishligi uchun, hilol qilishligini oldini oldirish uchun soqolini o'rdirib qo'ygan ekan. Xuddi ayollar sochini o'rganish singari soqolini o'rib yurar ekan Fir'avn. Shu bilan bitta yaxshi sunnatdan mahrum bo'lgan. Yana bittasi shahardagi kambag'al odamlarga har kuni taom berar ekan, yegulik berib turar ekan. O'sha qilgan yaxshiligi sababli ham moli mulki zavolga uchramay turar ekan. Shunda Qorun yonida turgan Xomon maslahat bergan ekan, shu odamlar keladi baribir ertalab, shuni taomni beryapsan, undan ko'ra shu saroyni atrofini supursidir qilsin, falon bog'ini qarasin, falon ishlarni buyur shunga, shundoq ham ovqat beryapsan bularga. Deganda unga ma'qul tushib, ovqat beramiz, faqat falon narsani supurib qo'ying, piston narsani bog'iga qarab qo'y deb ularni mehnat evaziga beradigan bo'pti. Xayriya mehnat evaziga berilsa xayriyalikdan chiqib ketadi. Va bu yaxshiligi ham zoil bo'lgan va uning halokati keyin o'sha zulmi, zolimligi boshqa narsalar asosida boshqa keltirishadi. Buni ham bir rivoyat sifatida keltirishadi. Mana Isroilning rivoyatlarida bor. Mana shunga o'xshagan hodisalar bir odamni yomonlashlikda yuqorida aytdik. O'ta qattiq aytib yormaslik kerak. Xavfli, ummat uchun zararli taraflarini aytish kerak. Lekin mutlaq qop-qora figura qilishlik, qo'pol qilib aytganda bizni bugungi kundagi kino sektorimizda shunaqa. Salbiy obrazni tishini maymoq qilib, ko'zlarini qiyshaytirib, juda badbashara qilib ta'riflashadi. Hayotda unaqa badbashara odam bo'lmaydi o'zi. O'sha salbiy obrazlarni ham qanaqandir ijobiy tomonlari bor. Kino sektorida eng odamlarni o'ziga jazb qiladigan, o'ziga jalb qutirgan taraflari salbiy obrazda ham ko'ruvchini muhabbatini uyg'ota olishlik. Salbiy obrazlarda Usmon Sinov degan rejissor bor. Bahodir O'zdenir degan ssenaristlar bor. Raji chashmasi komandasi. Bu Nijat chashmasi akasi bo'ladi Raji chashmas. Bahodir O'zdenir rejissor shu. Yozar ya'ni ssenaristlar.
Raci çeşmesem senaristler. Şular Kurtlar Vadisi, Kaşkırlar Mekanını yazgandı. Kinoniga yaxşılab etibar karatsayız. Salbiy obrazlarga ham muhabbat qilib qo'yadigan odamlar jamoasi bor. Masalan, Iskandar Büyük obraz. Asli hayotda Vali Küçük degan odam shu, general. Turkiyaning generallaridan. Kinoga obraz sifatida olishgan. Uni shunaqangi jihatlari bor. Mamlakatga, vatanga xizmat qilaman degan anaqasi bor, maqsadi bor, lekin bilmasdan dushmanning qo'lida, Erganakonning qo'liga tushib qolib, Fetoning xiylalariga aldanib qolib, turli xil o'yinlarga kirib ketib qolgan, keyin zolim qilib chiqqan oxirida. Lekin hayotiga qarasangiz, xalqparvar odam ekanligini ta'riflagan. Mana shunga o'xshagan narsa bo'lishi kerak. Qissalar 100% haqiqatni ifoda qilmaydi. Yozayotgan odamlarning hayotidagi o'zlarining tutgan mavqelari ham bunga turtki bo'ladi. Ismat Xushov akamiz, men hurmat qilaman, gaplarini eshitib turaman, yozgan narsalarini o'qib turaman. Ko'p narsalarda hayotlaridagi xato bo'lgan, nuqson bo'lgan, falon narsaga sabab bo'lib qolganman degan gaplari samimiy deb bilaman. Va hali ham o'ylaymanki, gaplarida siyosiy maqsadlar bor. Ya'ni siyosat qiladilar. Buni siyosiy mavzularni tushunadigan odam nima demoqchi bo'layotganini tushunib turibdi. O'sha fikrlarini eshitaverishingiz to'g'ridir, lekin uni siyosiy fikrlar sifatida e'tibor qaratish kerak. Ya'ni diniy, axloqiy, ya'ni biz unga amal qilishimiz kerakmi degan ma'nodagi e'tibordagi gaplar demaymiz. Hurmat qilamiz. Hurmatimiz o'z chegarasida qolishi kerak. Asrga yaqinlashib qoldi bizda ham. Qancha bo'pti? Oho, 2 soat bo'lib qoldi yaqin. 1 soat 37 minut. Oxirgi bitta savolni o'qiymiz. Baxtiyor Oxunov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Rijol haqida ma'lumot bersangiz yaxshi bo'lardi dedilar. Rijol o'zi lug'at ma'nosida erkak degani. Erkak kishiga rujulat, rijol ishlatiladi. Istilohda bizning o'zbek tilimizdagi mard kalimasiga to'g'ri keladi. Erkak, mard sifatga to'g'ri keladi. Ism ma'nosida o'g'il bola, erkak ma'nolariga ifoda qilsa-da, sifat ma'nosida mardlikka dalolat qiladi. Sifat ma'nosida u ayol kishidan ham sodir bo'lishi mumkin bo'lgan ishlarga rujulat deyiladi. Robiyatul Adaviyya haqlarida bu avliyolarning rijoli degan sifatlarni aytishadi. O'sha rujulat shundan kelib chiqqan. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo A'udhu billahi minash shaytonir rojim minal mu'minina rijalun sadaqu ma'ahadullohi alayh faminhum man qada nahbahu va minhum yantazir va ma baddalu tabdila oyatini zikr qilgan. Rijol o'sha oyatda bor. Mu'minlardan shunday rijollar bor. Mu'minlarning hammasi rijol, lekin rijollarning sifatlari haqiqiy mard, haqiqiy javon mard bo'lgan odamlarning sifatlarini zikr qilgan Alloh taolo minal mu'minina rijalun nakra kelyapti. Shunday odamlar borki, bu insonni sifatini oliy qilishlik uchun ishlatilyapti. Sadaqu ma'ahadullohi alayh Allohga bergan ahdlarida sodiq turdilar. Demak, rijollikning bir ma'nosi sadoqat ekan. Sodiq turish, aytgan gapida turish, Allohga bergan va'dasida turish, Alloh subhanahu va taoloning diniga xiyonat qilmaslik, musulmonlarga nisbatan xiyonat qilmaslik, ilmga nisbatan xiyonat qilmaslik, musulmonlarning obro'lariga nisbatan xiyonat qilmaslik, musulmonlarning payg'ambariga nisbatan xiyonat qilmaslik, Qur'oni Karimga xiyonat qilmaslik, imomlarga, peshvolarga xiyonat qilmaslik. Sadaqu ma'ahadullohi alayh. Alloh taolo ahd olgan shu ma'noda. Allohga, rasuliga, kitobiga, uning peshvolariga tayinlab qo'ygan musulmon peshvolariga xiyonat qilmaslik sodiqlik rijolni sifati ekan. Sadaqu ma'ahadullohi alayh,
فمنهم من قضى نحبه وش صداقته بيرلجان أختك بيرلجان منزلجة يتبرج اللر بار ومنهم من ينتظر وش مؤمن لرنج رجال لر صداقت لر ده انتظار بترج اللر بار كتب ترج اللر بار لكن وما بدلوا تبديله هرگز هرگز بيرلجان أختنا أزغرتر مدرر أختلرده تردلر آخر گچه ترب بردلر رجالنين صفاتي ترب برد Bugün de trollarga yana bağlab bireyimi? Keçe İldar bulup, bugün İsmail Rıza bulup, ertege başka nam, un indirinde başka nam boğamıydı. Rical bitti namda turadı. Müslüman mı Müslüman? Kanda bolsa şunda tur beradı. Kaysa sıfat bolsa şu sıfatta Allah'a bergen vaadasta ahta tur beradı. Sizi aldığınızda Müslümanca gaplaşıp, troll bulup alıp hakarat kımıydı. Bu küçük misal o'xshatyapman. Lekin mutlaq rijol ahdida vafo qilib turgan odamlar, Allohga bergan va'dasida tabdil qilmagan, o'zgarmagan zotlar. Ular Allohga, uning rasuliga, Alloh nozil qilgan kitoblarga, Allohning yer yuzidagi imom peshvolariga, ahli ilmlariga xiyonat qilmagan zotlar. Musulmonlarning ommasiga xiyonat qilmagan zotlar. Ana shularni rijol deb nomlanadi. Rujulat sifati mana shunda iborat bo'ladi. Rujulat ism emas, bu sifat bu. Ot emas. Ya'ni sen erkakmisan degani jinsiy ma'noda pasportda yozilgan erkak aytilmayapti, sifat aytilyapti. Sifat. O'sha ma'noga e'tibor qaratishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatda bardavom qilsin, dinimizga amal qilib borishimizda qalblarimizda sadoqat kuch-quvvatini ato qilsin, rujulat sifatimizni Allah subhanahu wa ta'ala kuvvetli kılsın. Mu'minlerge nisbeten muhabbetli. Peygamber aleyhi salatu ve salamın sünnetlerge itaatli. Kitabullah'ın hulku bilen hulklengen. İmamlarımızge ular ber facir bulsa ha itaat kıladigen. Ahl-i sünne vel cema'anin meslegide yaşaydigen musulmanlardan buluşumuzu nasip kılsın. Ayarlarımızın iffeti hayalarını ziyade kılsın. Satır avrat hicablarını Allah subhanahu wa ta'ala uzu. Quvvatlantirsin, barchalarimizni dunyo oxiratda o'zining saodatiga erishtirsin. Musofirda yurgan do'st, yor, birodarlarimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi panohida asrasin. Musulmonlarga manfaatli ishlarda Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni kalimalarimizni bir qilsin. Dushmanning xiyla makrlarini Alloh subhanahu va taolo aylantirib, dushmanning o'zini o'sha makrga tushursin. Ularning zararlarini o'zlarida aylantirib qolsin. Ularning birdamliklarini parchalab tashlasin. Din diyonat yo'lida, islom ummatining manfaati yo'lidagi xizmatlarimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi zafar bilan, g'alaba bilan mukofotlasin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.